dostlar, bugün yangi vlogga xush kelibsiz. Aynan bugungi vlog aynan men ish joyim haqida bo'ladi. Koreyada aynan studentlar har xil ishlarni qilishadi. Masalan, oshxona ishlari yoki tashqaridagi ishlar, ko'proq arbayt ishlari qilishadi. Aynan arbayt ishlarida ko'proq tashqaridagi qurilish ishlari va dala ishlari kirib ketadi. Hozir men ishlayotgan ish aynan Koreyada aynan studentlar bo'lib ish, aynan qanaqa ish desangiz, aynan bu oshxonadagi ish. Koreyada oshxonada studentlarga ishlash aynan muddao qulay va vaqtlari juda to'g'ri keladi va beradigan puli ham o'rtacha, past ham deb bo'lmaydi, o'rtacha. Hozir aynan men ishxonam haqida qanday pul topiladi, masalan, oyligi qancha chiqadi va bu yerda kelish, ketish, rasxot va bu yerda yeb, ichish shunaqa narsalarni ham men tushuntirib o'taman. Hello everyone. Bu Koreyada birga ishlaydigan okam. Aynan bu Koreyada o'sha yetkazib berish xizmatida birga ishlaymiz bu akam bilan. Bu Avstraliyada 12 yil yashaganlar va hozirda Koreyada yashadi. 2 yil oldin kelgan. U ingliz tilida gapira oladi va koreys tilida ham yaxshi gapira oladi. Hello, what's Corona. Up? Corona. Hi. Take a selfie. Nope. Yeah. Take a selfie. Take a selfie. Okay. Hi, everyone. 아니야, 이거 아닌 거 같아. 아니야, 거래에다 허술게 시조임. Ya'ni tovuq pishiradi bu yerda. Tovuq Koreyada chicken deydi, juda mashhur. Bu yerda aynan men ishlayotgan joyning nomi BBQ, ya'ni best chicken degan ma'noda. Ya'ni bu yerda ishlash jarayonida men bu yerda upakovka ishini qilaman. Soat 2 dan ishim boshlanadi. Koreya vaqti bilan obeddan keyin 2 da boshlayman va kechqurun 12 birgacha ishlayman. 2 dan 6 gacha uje men upakovkada ishlab, 6 dan keyin uje yetkazib berishga o'tib ketaman. Men mashinam bor bu yerda. Mashina aynan bu yerda menga soatiga pul to'ladi. Soatiga o'zbek dollarga chaqsak 9 dollarga to'g'ri keladi soatiga. 9 dollardan soatiga to'ladi va meni mashinamni, benzinini va abetda ovqatlanish pulimni beradi va bu pulimni bergandan so'ng kunlik adashmasam 8 soat, 9 soat shunaqa ishlayman. Har kun 2 da ish boshlayman, 3 da, 4 da boshlayman, 5 da ham boshlagan vaqtlarim bo'ladi. Aynan hozirgi o'qish vaqtida o'qishdan so'ng kelib ishlashga juda qulay. O'qishga xalaqit bermaydi va kechroq ishlaysiz. Haftada 7 kun ishlasangiz ham bo'ladi. Bu yerda boshlig'i bilan biz gaplashib olganmiz va haftada har kun ishlayman men. Bu yerda boshliq bilan biz gaplashib olganmiz. Bu yerda har kun ishlash imkoniyati mavjud biz uchun. Bu yerda bitta o'zim ishlayman. Bu yerda men bitta Ulug'bek degan do'stim ham bor, birga ishlaymiz. U ichkarida, ya'ni chicken pishirishda ishlaydi. Men tashqarida o'sha yetkazib berish yoki o'sha chickenni upakovka qorobkaga solaydi, shu qorobkaga ishlaydi. Tashqarida mana bu motosikllarda ham pedal qilinadi. Pedal deydi bu yerda tastav kabinetini. Mana yerda tokli mashina ham bor, bundan ham qilinadi. Hop. Biz asosiy zakaz mana bu yerdan olamiz. Boshliq. Aynan mana shu apparat orqali bu yerda plastik kartalar orqali to'lov qilishadi. Shu apparat orqali pulni yechib olamiz. Mana bu yerga plastik qiladi. Aynan point deydi. Telefon orqasiga mana bu joyga ursa, aynan pulni nima deydi, onlayn orqali ham yechib oladi. Shunaqa apparati bor va naqd pul beradi. Naqd pul orqali.
zakaz olup aynı bana bana şu kompüterde registrasiya kılıp olup ketemiz. Aynen zakazlar bana şimdi çıkardı. Mesela bu yerde manzil, bu yerde tolovu, mesela yetkazib berishimizga pul olinadi, olinmaydi yoki bu oshxona tomonidan beriladi, sobis ya'ni bonus sifatida beriladi. Mana bu yerda zakazni qabul ko'ring, zakaz qabul qilinganligi, mana shu qaysi vaqtda qabul qilinganligi bo'ladi. Shu yerda mana TV'da mana mashina puli bo'ladi bu. Puli shu yerda. Biz shu pulini hozir ko'rsatgan karta orqali yechib olamiz. Va zakazni shu yerdan oladi va shu yerda registratsiya qiladi. O'zini chek qog'ozi bor. Mana bu shunday tarzda chiqadi. Chumunso pojan, ya'ni eshik oldidan olib ketiladi degani. Bu 8000 won Koreya vonidan. Mana zakaz sanasi va narsasi. Bu yerda shu olinadigan pul 8000 won bo'ladi. Va mana shunday tarzda tavola beradi. Chekka va reklama qog'ozi. Mana hozir aynan biz shu yerda tayyorlagan chekkalarimizni sizlarga ochib ko'rsataman. Qanday holatda bo'ladi va nimalar qo'shilgani va hozir men sizlarga to'liq ko'rsatib beraman. Hozir mana bunga hozirda qo'shilgan narsalar bu yerda mana hozir achchig'i bo'ladi. Mana qo'shib beraman achchig'i. Va bonus sifatida bola 200 grammdan. Va bu yerda turib bu shirin turib bo'ladi. Shirin turib mana bu ham bonus sobis sifatida beriladi. Va joylashtirilgan asosiy narsa reklamasi bo'ladi. Reklamasi har xil chekkalar va narxlari ham mavjud. Ko'pchilik tariqasida tayyorlab qo'yishgan buni. Bu yerda har xillarini ko'rishingiz mumkin. Ko'pchilik aytadi, Koreyada tovuq ko'p iste'mol qilinadi. Haqiqatan ham bu yerda tovuq ko'p iste'mol qilinadi. Va mana hozir sizga tayyorlab bergan bu aynan shirini deyiladi. Bizga o'zbek tilida aytganda shirin chekka deyiladi. Chunki buni achchig'i ham mavjud. Mana bu ustidagi rasmi mana bu achchig'i bo'ladi. Bu juda ham achchig'i bo'ladi. Ko'pincha shu tarzda tavlar deyiladi. Aynan bu o'rta varianti. Buni qimmat ham bor, buni arzonroq ham bor. Bu o'rta variant. Hop, buni ichkarida o'zi tavlar jarayonini ko'rsatib o'taman sizlarga. Bu o'rtog'im mana hozir chekkani aynan achchiq variantini tanlabdi. Do'stingizga qarab qo'yasizmi? Bitta qarab qo'yasizmi? Bu yerda ham maskalarni to'qib ishlashadi. Mana bunaqa holatda tayyor bo'ladi bu. Mana bu yerda pishiradi. Bu yerda pishiraman. Mana bu zakaz qog'ozlari orqali chiqarib berishadi bizga.